أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور السينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. محترم أهل الإسلام، عزيز مهمانلار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني هل قش بولر، هل بهار كيلر، هل يازي، هل كز بولر. بونه بندسه هجري دي بولچر، ميلادي دي بولچر، يعني قن باشقش بولچر بلن بولچر. محترم عزيزان، سيزگه بزگه بيرليتكن عمر اوتياتر، وقت كتياتر. من از ساچ ساقاللر دهگه آقلر نکوریم، هیچ کم آندن آخ ساقال آخ ساچ بلن تغلمگن دکو. کتابلر ده شنقه معنالر کگن، شنقه خبرلر کگن. الله نه پیغمبرلردن برلری بر بازارده ترسلر، بر دوکانه آلده ده ملک الموت نه گرده ده. ملک الموت دیگن ازرائیل دیگن. اولم پرشته است. حیران بکتر گم بشته. ای ملک الموت. بیت نگه حیران بکتر بسیز. او کشتا جواب بولده. ای الله نه پیغمبره. منا دوکان نیچی ده بیت سه ساتو چی. اکینسه خریدار. اوشه خریدارنه جاننه آگنی که گم بند. چونگه بیوریل گم بند. من حیران بکالدم که ساتو چی که کویلیده تارتک کنم 5 yılga çileydi mi bu koyulayın diye yaptı çünkü hayran mı? Raderler, biz kılıyetken arzular sünaka. Biz arzular yatamız, havaslar yatamız, bir ağda acel korukçu, paylakçı. Ama o paylakçı bitti de olaydı. O paylakçı anı olaydı. Onu koledan hiç kim dastıdan kutulgen yemez. Etmezçimiz ki, اللهم نبیارگن منش حیاتیگه منش عمریگه منش نعمت لرگه شکر کلتر بیشش نه نصیبت سن اول مسکه ایلاج یو اشل حقیقت آنیت پیسه جوهر ایمانمونو بیارسن برکن مامن مسلمان تبلنیب کلیب یه کسیگه آلب کترسه اللهم رحمت کسند دگند آدن برچه نصیب بسن سانیان حضرت پیغمبرمون رسول اکرم صلى الله عليه وسلم درود صلوات و سلام لرمز بسن. محترم عزیزان من بگن ابرار آتا یاش لره 60 که کرگن لره مناسبت بودن بر چکره اون آتنه نظر توی دیده نظر نظر دیگنه بندسه الله بیرمگن نظرنه قصد قواسه نظر بولن بندسه الله بیرمگن نرسانی قصد قدب آلسان نظر بولد. مثلا اغل کرسم نواز سویمن دیده براو ها دینده ایتمبتی که اغل کرسنگ نواز سویگن دید با آدم نواز سویمن دیده اینده بونو بجرمسه گناهکار بولد بونو آتنه نظر دید آتمش که کرسنگ احسان خگن دیمگن آدمش که ایسالمان کرواسم بر آدم لرگه چخر برو دسترخان یازمان شون آتن نظر دید اصل دکو دینمزده برانو یاشو بلن تبریک لشنو مکروخ دیگن مکروخ لگن سبب نیشتین نگه مکروخ دیگن برانو یاشو بلن تبریک لش خوانشلیک حادثه ایمس دیگن شونی چی مکروخ آدم یاش کت بورش خوانشلیک حادثه ایمس مثلا آدمش که کرواسیز تبریک لیمن 70 که کرسیز تبریک لیمان 80 که کرسیز تبریک لیمان دیگه نه نریاقیز یخن قبطکو تبریک لیمان دیگه اگه ماشاب کنن را دورکو دمه برن تبریک لیزن یاشم کتب وگنگم
birodarlar, tabriklash yo'q, shukr keltirish bor ekan. Alloh tabarak va taolo Anvar otani nazr dasturxonlarini qabul aylasin. Abror otani Allohim nazr dasturxonlarini qabul aylasin. O'tganlarga savobi yetsin. Ha, hamma 60 ga kiribdimi? Allohim bizga ham shu kishining yoshlari nasib bo'lsin, kelganlarga ham nasib bo'lsin. O'zlari sog' bo'lib, salomat bo'lib, farzandlarga bosh bo'y yursinlar. Bugun so'z ko'z tegishi haqida bo'ladi. Shundan bir eshitaylik. Ba'zi odamlar bu masalaga umuman ishonmayman deydi. Umuman ko'z tegish, ko'z tegish shunaqa narsalar yo'q deydi. Shunaqa tushunadi, shunaqa biladi. Endi ba'zi odamlarga uni borligi, yo'qligini ahamiyati yo'q. U haqida xabari ham yo'q. Ko'z tegish, tegmasligi uningga farqi yo'q. Uchinchi qism odamlar bor. Unisicha to'q. U toifa shu ko'z tegishga qattiq ixlos qiladi, qattiq e'timod qiladi, qattiq e'tibor beradi. Hamma narsani shuni orqasidan deb ko'radi. Ko'z tegdan, hop, buni o'zi dinda gapirgan joyi bormi? Qanaqa? Shu haqida bo'ladi suhbat. Alloh taboraka va taolo barchamizni rohirostga boshlasin. Kitoblarda shu kitoblarda desa, ulamo kitoblarda deyotgan bo'lsa, tafsir yo hadis kitobidan bo'ladi. Kitoblarda Al-aynu tudkhilul jamalal qidrata var rajulal qabra. Bu hadis bayt etken yapın. Manası. Ko'z tuyani qozonga tiqadi. Ko'z kishini go'rga tiqadi deganlarni keltirganlar. Shu hadis bayt etken yapın. İkincisi. Taqdirdan o'zuvchi narsa yo'qdir. Neki nima bo'lsa taqdirda bo'ladi. Agar taqdirdan o'zuvchi narsa bo'lsa edi, o'sha ko'z bo'lar edi degan hadislar bor. Endi buni qisqacha tarixini eshiting. Hazrati Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ma'lumingiz kim Quraysh qabilasidan edilar. Quraysh Arab Hijozdagi qabilalarning eng kattasi Quraysh. Quraysh degani akula degani ekan, akula. Bu Quraysh nihoyatda jangovar, nihoyatda haybatli ekan. Qolgan qabilalar Qurayshiylar, Qurayshiylar der ekan. Xullas Qurayshning mushriklari, Makkaning mushriklari payg'ambarimizni to'g'ridan-to'g'ri o't ochib o'ldira olmas edi. O'ldira olmasligining sababi Payg'ambarimizni agar bular o'ldirib qo'ysa, katta jangu jadal boshlanib ketish kerak edi. Bular nima qiladi? O'sha paytda Shom deylar ekan, hozir ham Shom deyladi shu Suriya tomon. Bir ko'zi qattiq odam yashagan ekan, badbaxt tuyaga qarasa o'ldirar ekan. Bular odam hozir ham bor shu odamlar. Qarasa o'ldirar. Ana Marsel Buryonni Ya pavilitsel pisi selenmay degan Amur Temur bir kitoblari chiqdi. Shunda bir qiziq narsani bergan. Mana Mo'ynoq bormi? O'zimizning Mo'ynoq Qoraqalpog'iston. Shetga teri tanosillik kasalliklarini, mahopes kasalliklarini ekstraditsiya qilgan ekan. Temur bu. Hammasini ko'chirgan ekan. Shularni qatorida ko'zi qattiq odamni ham ko'chirgan ekan. Masalan, aparanchi tuguncha bular shikar bular, hamma shuni bilar ekan davlat. Aytar ekanki, davlatda odamlar siz ko'chaga chiqmang. Ko'chaga chiqmasangiz, davlat sizga pensiya beradi, haq beradi. Chiqsangiz, Mo'ynoqqa ketasiz. Ba'zilar chiqib qo'yar ekan, olib ketishar ekan Mo'ynoqqa. Shu odamlarni o'sha yerda saqlagan ekan. Endi bo'layotgan voqea. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni o'ldirish uchun haliga odamni 5000 dinorga olib kelishadi. 5000 dinorcha katta pul. Hozirgi 100 000 120 000 dollarlar ekvivalentiga to'g'ri keladi. Katta pul. Haligini payg'ambarimizni o'ldirasan, shu ko'zing bilan bir qarab o'ldirib berasan deb yana u badbaxtni och olib kelishadi yo'lda. Bunaqa odamlar och qolganda haligi badbaxtligi 2 barobar kuchayib ketar ekan. Payg'ambarimiz Ka'bai Muazzamani tavof qilib, ibodat qilib aylanib tursalar, haligi badbaxt kirib keldi yo'q. Payg'ambarimizga bir tikildi. Esinglarda tursin. Qalam surasi. Qaytadan aytaman, Qalam surasi.
yoki nun surasi. Şey ikkita nomi bor bu surani. Yo qalam yo nun. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Nun wal qalami wama yasturun deb boshlanadi. Shu surani oxiriga oyatlari shetda nozil bo'lgan ekan. Oyat nozil bo'ldi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُسْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ مَعْزْمُونَهُ مَعْنَصِرٌ يا رسول الله سِزْنِ كُزْلَرِ بِلَنْ أَغْدَرْ مَخْشِبُ وَقَلَّرْ سِزْنِ ko'zlari bilan ag'darmoqchi bo'lganlar bizni oyatlarimizni sizdan tinglaganlarida sizni tentak deb aytadilar. Biz yuborgan oyatlar mu'minlar bandalar olam ahli uchun eslatma edi degan mazmunda oyat tushgan ekan. Haligi badbaxtning ikkita ko'zi oqpan tushgan ekan. Shuni kitobda yozgan Ismoil haqqi aytadilar, u ulug' mufassir. Ko'z tegishga shu oyatni o'qiydi degan. Ko'z tegishga o'qiydi. Ancha ertalab bomdod 6:25 da kirsa, demak 7 dan 20 daqiqa o'tganda chiqib ketadi. Quyosh chiqadi. Demak, quyosh chiqqandan keyin 10 minut. 7:20 da quyosh chiqsa bu masalan deb aytayapman. 7:20 da chiqsa 10 minutdan keyin 7:30 bo'ladi. Shu 7:30 bo'lganda qiblaga qarab tahoratni olib odam o'ziga o'qir ekan. Odobi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wa iyyakal ladzina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Kuf, kuf, kuf der ekan. Kuf degani kifoya qilgin degan. Yetarlik bo'lsin degan. Mana shuni o'qish kerak ekan. Shu ko'z tegishga qarshi ekan. Endi bu yog'ini eshiting. Birodarlar, ko'z tegishi holati hadisda bor ekan. Qur'onda bor ekan. Demak, buni inkor etib bo'lmaydi. Ko'z tegishini sababini eshiting. Nega ko'z tegadi? Ulamoni javobi. Hakim aytadi. Allohim dunyodagi narsalarning hammasini yata'avvot degan. Yata'avvot degani evazlaydi, o'rniga beradi. Masalan, birovni Alloh tabarak va taolo kar qildimi? Uni nihoyatda ziyrak qilib qo'yadi. Ash kar odam nihoyatda ziyrak bo'ladi. Og'zingizga qarab turadi. Bilib oladi u. Quloqi ochiqlardan yaxshi eshitadi u. Birovni ko'r qildimi? Uni eshitishini zo'r qilib qo'yadi. Shuni otini yata'avvot deydi. Alloh tabarak va taolo har narsani evazlab qo'yadi. Ko'zniga tegadi desan Allohimni berayotgan ne'matlarni evazlash deb tushuntirgan. Evazlash. Birodarlar, birovga Allohim boylik beribdi. Birovga husn jamol beribdi. Birovga kuch-quvvat beribdi. Birovga obro' mansab beribdi. Alloh taboraka va taolo mana shuncha narsani evaziga ko'z tegishini bergan. Ya'ni men zo'rmandami? Meni ilmim zo'r, meni pulim ko'p. Degan zohati ko'z tegar ekan, birodarlar. Alloh taborak va taolo berdi menga degan fikrdan chalg'isa odamga ko'z tegar ekan. Ana ikkinchisini eshiting. Ko'zlovchi odam birinchi nazari uradi degan, ikkinchi nazari tegmaydi degan. Birinchi nazari odam o'zini bolasini ham o'zi ko'zlab qo'yishi mumkin ekan. Shu o'g'il qizini navaralarini erkalatib o'tirib, oq shirinim, oq shakarim desa ham ko'zlab qo'yar ekan. Ota-ona o'zini bolasiga ko'zlab qo'yishi mumkin ekan.
Nima qiladi desa, odob shuyakanki, bir narsalarga tikilsak, bir narsalarga qarasak birodarlar, bismillah, mashalloh, bismillah, tabarakalloh deb qo'yish kerak ekan. Odob shu ekan. Bismillah, mashalloh, bismillah, tabarakalloh demasak, o'zimizni o'g'il qizimizni, o'zimizni navaramizni o'zimiz ko'zlab qo'yishimiz mumkin ekan. Uchinchisini eshiting. Timorlar haqida. Birodarlar, kitobda timor bor. Ajoyib yaxshi eshitib olinglar, qattan kelib chiqqan bu narsa. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu bu ulug' sahobiy payg'ambarimizning 3-chi xalifalar Usmon ibn Affon zamonlarida Banu Sa'd, hoz Banu Sa'd to'g'risida gap bor. Banu Sa'd qabilasiga kelib bir chiroyli bolani ko'rib qolib, haligi bor ekanga. Hay hay. Bu bola go'zal bola ekan. Bu bolaga qora kuya surtinglar. Bunga yo odamlarni yo jinlarni ko'zi tegishi mumkin degan ekanlar. Shuni tafsir kitobda keltirgan. Xalifa aytibdilarki, bu bolaga jinlarni yoki odamlarni ko'zi tegishi mumkin. Qora kuya kura surting ma'nosi. Kitobda aytganki, ko'zi qattiq odamni orqa miya tomonidan chiqib bir narsa kelib yub beti urar ekan. Shu chalg'itsa shu narsani birinchi nazarni qora kuyaga tushsa, haligi sigirlarga kalishlar osib qo'yardi. Haligi narsalarga tushsa, shundan qaytadi degan fikr bor. Endi bu yog'ini eshiting, zamonamizdagi gaplar. Ana Tabolin tomonda, Yunusobod orqasi Tabolin tomonlarda rahmatli ustozimiz nihoyatda ulug' odam edilar, Ismoil Qorbon bilan o'sha yerda dehqonchilik qilishardi. Xullas Qorbon rahmatlik dalaning o'rtasiga haligi Marks Engels, Marks Engels Leninni haligi KPSSga shon sharaflar degan shiori bo'lardi qadim. Haligi rostirib qo'yibdilar. Odamlar kelib Qorbon avozi bularni so'ksangiz mana kommunistlar. Yana buni daraizni o'rtasiga osib qo'yibsiz buni. Desa Qorbon aytarmishlar. Birodarlar, bu balbaxlarni hozir ham so'kaman. Bu dalaning o'rtasiga osib qo'yganim odam zotni ko'zi bor, shu ko'zi mashinalarga tushib tursin deb osib qo'ydim degan ekan. Endi haqiqatini eshitdim. Bir kuni ustoz timor bor ekan. Shu timor yozdirib olaylikmi desak, ustoz rahmatlik nima dedilar? Yo'q dedilar. Timor yozdirib olsang, timor yozib olsang, uni hojatga olib kirish mumkin emas, tahoratxonaga olib kirish mumkin emas, uni olib kirib bo'lmaydi, uni tashqarida qoldirish kerak. Tashqarida qoldirsang, u esingdan chiqib qolib ketsa o'sha joyda, qoldirgan joyingda. O'sha kuni xudodan bo'lib bir baloga yo'liqsang, aytsang agar timorim qolib ketgani uchun shunaqa bo'ldim desang, to'rmas qapda kofir bo'lib qolasan, dindan chiqasan deydi. Birodarlar, odamni timor asramaydi, odamni Alloh asraydi. Mana shu g'oya, mana shu fikr yo'qolmasin ekan va oxirgisi. Ulamoning fikrini eshiting. Ko'z tegishi borasida 3ta hayvonga o'xshamagin, kulgi bo'lasan debdi. Birinchidan ekan. Boy o'g'liga o'xshamagin debdi. Jonavar boy o'g'li kunduz uchar ekan, kechasi uchar ekan, kunduz uchmas ekan. Uni sababi boy o'g'li o'zini o'zi go'zal deb o'ylar ekan. Men chiroyliman deb o'ylar ekan. Men uchsam odamlarning ko'zi tegadi menga deb nuqul kechasi izg'ir ekan. Shunga o'xshab qolmagin. Ikkinchisini aytgan. Ko'z tegishi borasida Laylakka ham o'xshab qolmagan. Endi hozir biz laylak deb tarjima qildik, aslida flamenga. Flamenga degan bir qush bor. Afrikada yashaydi jonivor. Tumshug'i qizil. Bitta oyoqda turadi. Bitta oyoqda. Ikkinchi oyoqda qo'ymasligini sababi ikkinchi oyog'imni qo'ysam yer dumaloq aylanib ketamiz, yiqilib tushamiz deb o'ylar ekan. Shuning uchun bitta oyoqda turar ekan. Endi uchinchisini aytdi. Ko'z tegishi borasida tuyaqushga ham o'xshamagin dedi. Tuyaqush
Tüyakuş braderler beyparasetlik remziye gel. Bu canavar özü kette, özü behaybet bolişge karemesten bir katarını, hafını sesse canavar. Kellesini kum getirerken. Beni hiç kim korma yaptı da böylerken. 252 ila doğda. Braderler, köz tekişi koyuşa tüyakuş gemi. Kulası. Allah'tan kovmaydık. Allah'ımı vergen nimetini Allah verdi deyip itikad kılaydık. İkinciden köz tekişi hakikat, onu inkar edip bulmaydı. Kim köz tekişini inkar etse dinini inkar et varadı. Çünkü ayette hadiste geken. Üçüncüden braderler sadakalarımızı verip yürüyüldük eken. As sadakatu turaddul bela ve tezidil umur. Sadaka balağını kaytaradı. Sadaka umurunu ziyade etedi. Törtünciden. Braderler, özümüzde özümüz ayetlerini okup yüreylik eken, kız hakikat eken. Hemen eken gel. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekâdüllezîne keferû leyyuzlikûneke bi absârihim lemmâ semi'ul zikre ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Şu ayetlerini özümüzde özümüz okup yüreylik eken. Ben şuna kadar malumatlar kıyan kitablarında. Bu nesnelerini bir otuna hemen eğitip bulmaydı. Lakin insaniyetle eğitip duruş gerek. Şu hakkında haber verip duruş gerek. Allah'ın berçeke tevfik vergin, rüşt vergin, hidayet vergin. Bu adam balasını hepsi hatakar. Lakin adam balasının içindeki hatakarlarının içindeki yakşileri, hatalarını engele gelleri, çüngelleri, tevbe kılgelleri. Tevbe kıldık Allah'ım. Hatalarımızı keçirgin, hidayetinge başlagin. Dünyada nimelerini yaratken sen biz bilmeyimiz. O şey yaratken mahluklarını, yamallı giden bizni esregin. Ferzantlarımızı esregin. Oğlan kızlarımız, nebirelerimizi esregin. Yurtimizi, mumin musulmanlarımızı esregin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu.